Hello, salom do'stlar, sizlar bilan men yana Drayson. Bugungi videoda kuniga ikkita hammalarga salom. Men bugun video olaman. Biz videoni boshlaymiz. Let's go. Bugun mana shu biz ichiga zo'r qilamiz. Hozir ungacha mebellar deb kelaylik bitta qishloqda. Assalomu alaykum bobo. Yaxshimisiz? Da, rahmat, bolam. Mebellarni olibke. Hop. Ketyapman shu. Narsa qorni to'rtta bo'ladi. Ketdik, mebellarga. Qaling beraylik. Jitlamakni olib boshlaylik. Video o'qigan jitlamak men. Topdim, bo'ldi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nima so'raysan? Mebellarmi? Ha, mebellar. Mebellar sotasiz-kansiz? 10-15 minutdan keyin uyda turgan bo'lardi. Olgin, bo'ptimi? Hop. Uyimga borsak. Rahmat. Hop, arziydi. Mana obunachilarim tashab ketibdi. Mana shu yerni sig'diramiz. Hop, mana. Mana. Nito qo'ydik bo'ldi. Hozir. Mana qo'ydik. Soat 6dan 0 minut o'tibdi. Soat 6dan 0 minut o'tibdi. Hali bana ichida ham bor bir ikkita narsalar. Endi hoppa. Bilaman men yasatishdi. Bekka bitta qo'yamiz. Keyin bekka bitta qo'yamiz. Keyin o'tirib turaylikgacha. Vallahi zo'rgan yaxshi tushibdi. Keyin bu yutib ko'radigan joy hozir. Bu ikkinchi uyimda olib videoni to'xtatib turib. İkinci uyga kelib oldik. Tualetlar bu. Orqaga qarab turadi tualet o'zi. Tualetda chichaslar orqaga qarab. Endi bu farayim bu. Tualetga o'tirib olding. O'tiraver. Farayim. Sen o'tirib olgansan, doldir. Bu farayim bu. Kitap ko'radigan joyim mana kitap ko'radigan joyim. Keraksiz narsalarni bu yoqqa qo'yib qo'yamiz. Obunachilarim like va obuna kutib qolaman sizlardan. Hammalar like bosinglar. Tualetga turibman. Betdan chiqib boshqa uyga boramiz. Kechqurun shu. Jo'lim aka, nima qildim men sizga uradigan ish qilganim yo'q-ku aka. Mayli, bizni jo'lim uryapti aka. Aka xonim uryapti o'zini bilib. Indamasan. Endi mana shu yerga qurishni boshlaymiz. Mana. O'ta normallik. Bu yerga biz mana. Hoppa ne. Ana. Hoppa. Hop. Minigrafga kirdik. Hop. Minigrafda video olaman hozir. Yaxshi. Minigraftani yaxshi. Mana shu sanaqa Bekka ana bu yerda ikkita keyin bu yerda joy
pastga o'tiradigan joy. O'raldirishim uchun to'g'ri keladi. Nima qilamiz? Sop shunday qo'yar ekan. Kitob keyin pastga tushamiz. Pastga tushib turib, mana shu yerga nima dedi? Shu narsani qo'yamiz. Ichini ko'ringlar. Bu yerga pirayni qo'yamiz. Keyin shu yerga buni qo'yamiz. Keyin bularni qo'yib qo'yamiz. Bu keyin buni yerga qo'yib olamiz. Hamma qo'yildi degan umiddaman. Keyin o'ldirib qo'yamiz. Urib turamiz. Mana keyin buni qo'yamiz. Mana. Bu nimaligini bilmadimmi? Ha, jon. Tualet. Yana bitta shkaf. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa like va obuna bosib, kommentariy yozib qo'yinglar. Omadda bosib keting, menga katta motivatsiya bo'ladi. 6 ta obunachim bo'ldi.